Assalomu alaykum, hurmatli san'at muxlislari, san'at ahli. Ana Buxorodan bir ukamiz kelibdilar. Ana Otajon Xudoshkurov nomidagi san'at muzeyiga. Bu san'at muzeyi 2019-yil 5-dekabr o'z faoliyatini boshladi. Ana shundan beri hozir shu yerda turibmiz. 1500 dan ziyod eksponatimiz bor. Oddiy bir Xudoshkurovga taalluqli bo'lgan tugmachalar bor, tugmachalar. Keladigan bo'lsak, ana shu yerdan boshlab mana yangi eksponatlar bor. Yangi eksponat. Ana shu oila a'zolari bular. Dadalari, Abdulla bobo, Xudoshkur bobo, bular as nimasiga mansub. Ikkita uka, bobojaligi, otajonam. Onalari Bekajon momo. Oiladalari Qoncha opam, turmush o'rtog'i. Bir yalnız qizi bor, intizor. Ana shu yerda bular Hasan, Xudo rahmat bo'lib ketdi bu. Yaxshi bir inimiz edi bu. Bahadır. Bu hozir aytib o'tdim bu Bojon aka deb. Akasining o'g'illari bu. Akasining o'g'illari. Aytadigan bo'lsak, intizorning 2026-yilgi davri. Ana shu. İntizorning 2026 shu siz turgan joyiga tez keladi bu qizi. Ana shu o'g'li Otajon akaning nevarasi, ya'ni Aqtiki bo'ladi. Ana muhtaram prezidentimiz bilan uchrashib, fidokorona xizmatlari uchun ordenni olib turibdi. Endi men nima uchun bu Xudoshkurov yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. 1963-yilda men akamlar bilan bir sinfdosh bor, rasmlar bor, ko'rsataman. Bir sinfda o'qiganlar. Shu 63-yili shu o'rta maktabni tugatgan vaqtda meni uyim maktab qarshida 50 metr. Otajon akam tugatgan maktab, o'zim ham shu maktabni o'qiganman. Shundan buyon shu uyga kelib, Otajon akam 5 minut tanamiz paytlarida shu bir ribobo bo'ladi edi, shu ribobni asib ketirdilar uyga. Kelib shu katta qo'ng'iroq bo'lgan vaqtda 5-6 jo'ralari kelib yana shularni aytib yana ishlar ilib ketadigan edi. Ana shunday bir inson edi bu. Ana bu yerda akamiz bilan, ana shu akamiz bilan ikkalasi bu ko'prik yangi ochilgan vaqtida yurib o'tdilar, yurib. Urganch ko'prigi yurib o'tdilar. Qarang, oddiy inson edi bu. Manmanlik yo'q bunda. Benim studentlik devrim hem, yine Qabirjonning xabari bor. Şu Otajon akamni şu Toshkentdagi nimasida o'tgan, joylarda o'tgan studentlik devrim. Ana bu yerda qarab, bu nimani yaxshi ko'radi kishi, oshib kelganni hurmat qilib. Ana qarab, 20 yoshar bola. 20 yoshar o'spirinlar, unvon yo'q. Ana qarab, pianoda choy uzatib turibdilar. Bular yangi eksponatimiz bu. Yo'lda necha yoshdalar o'zlari? O'zlari choy suzib nima qilib turibdilar. Ana bu yerda ana, hani unvon olmagan paytda bulam. Bu uydan chiqdi bu rasm. Qo'llarda 14 ta kitob bor. Kitobda Otajon Xudoshkurov qancha she'r yodlagan degan savol tushdi. Shu Mammasjon aka mashari bu. Hofiz Otajon shu kitobda 1500 ta she'r bor ekan, yodlagan she'ri. Ana bu yerda ana o'zi qo'llari bilan yozgan. Ana qo'l yozmasi, Otajon Xudoshkurovning qo'l yozmasi. Qarang. Ana olgan faxriy yorliqlari bor shu yerda. 1970-yilda Rustam Alloh shukur nikoh to'y bo'ladi. Ana shunda qarab. Kamoljon aka ustozi. Otajon aka tog'asi yo'ldosh Alloh shukur to'yga keladilar. 4-iyun günü. Ana Kamoljon otaning 4 kilo kelgan payti. Tog'asi yo'ldosh Alloh shukur Kamoljon otani yozib, Rajab Bayga qabul. Bular yetuk inson edi bular. Ana bu yerda Kamoljon otanamizning 75 yilligi. Artık Otajonim, Almaxon opa, Otajonam. Ana bu yerda yine o'zining artık Otajonim bir nima kesib turibdilar. 50 yosh yubileyi. Mana. Bulam ana shunaqa. Shu bulam. Jamiki san'at olamining benazir novabaxsh hofizi Otajon Xudoshkurov to'g'risida bir shunday deb yaratibdi. Rasmlar ko'payib ketdi. Albom ochildi. Albom. Ana. Qarab, Jumbashik. Shu 85 yilligi mı, 90 mı Qabirjon? Şu vaqtda qarab, oddiy insonligi hech qanday g'ubor yo'q edi.
Berdim shu otajon akam to'g'risida hamma ma'lumotlar ana. Xudo shukr. Ko'p. Endi 1000 marta eshitgandan bir marta shu sho'ra kelib ko'rgan afzal dedilar. Taklif qilib qolamiz Buxorolik. Jamiki shu O'zbekistonlik sayyohlar menga Qashqadaryodan keladi, Surxondaryodan keladi, Samarqanddan keladi. Ana bugun Buxoro. Ziyoratingiz qabul bo'lsin. Mana bugun u katta kuni Qurban hayiti. Arafa kuni ana qabul bo'lsin. Rahmat. Ana otajon akam shunday bir inson bor. Futbolni yaxshi ko'radi edi. Portugal komandasini yaxshi ko'radi. Nima uchun Erkin aka Abdulayev bilan o'rtaqada bo'ladi. O'rtaqada. Aqbor ibn Xo'jayev Xudo rahmat qilsin. Aqbor aka komentator. Sharhlovchi. Shuni aytdi. 84-yilda Portugal komandasi maosh ola olmaydi. Maosh. Oylik ola olmaydi. Ana shunda Xudo shukr, ammo to'lqinli ansamblni pul o'tkazib berdi deb shu nimada bor. Televizorga chiqib aytdi, Xudo rahmat dedi. Sherali jo'rab aytadi. Otajon Xudo shukr bir keldi bu dunyoga dedi. Ha. Ana Sherali jo'rab. Endi bunday hofiz 100 yilda keladimi, kelmaydimi bir Allohning o'zi bilan deb qo'yibdi. Nima uchun Sherali bilan ikkalasi o'tkazgan haligi pulni Portugalga. Borish kelishi Moskvaga. Vaqtda istirpaydi. Gazetasi, yeb-ichishi ana shu. Bu inson boshqacha inson edi. Kiygan kiyimlari. Endi ustoz aytadi buni. Ustoz Kamiljon aka Ataniyoz. Burasi bor demadi. Amudaryoning narigi qirg'og'ida dedi Xudo bergan ovozi bilan talatda ajrab turadigan otajon Xudo shukr bor deydi. U san'at bo'stonining ertangi bulbuli ham, faxri ham o'sha yigit bo'ladi deb ta'rif berib ketganlar. Kamiljon aka. Bu ana yuqorida qo'yilgan. Ana bu rasmdan açık var rasmdan şu. Öpüştük, uydan çıktı mı? Otajon akam o'rta maktabda o'qib yurgan payti ana. Gördünüz mü? Ana akamız var yanlarda. Ana. Ana. Ana şimdi bir insan. Kalbi keng. Ana şöyle. Ana. Ama böyle yapalım. Mana bu resimde devam var, yani çıkmadı, şimdi çıkaramam bunu. Bu tora Aşık Erkin gidip çıkardı. Aşık Erkin. Var şu, nima? Şuna gelin ben bemalar ayttirdim. Nima uchun u paytlarda qo'chqar urushli to'y, qurli to'y bo'ladi edi, polvonli to'y bo'ladi edi. Ana marhamat Turkmaniston polvon. Otajon akam yollarda. Jumovoy polvon. Charcho'dan Turkmaniston. Ana otajon bilan kelib polvonni yaxshi ko'radi edi. Sportni yaxshi ko'radi edi. Otajon akam. Shoir do'sti Omonbachon bilan umr o'tar, vaqt o'tar. Aytgan birinchi otajon akam aytgan, G'afurjon shu paytda dala chalganlar yanında katta avj bilan aytganlar umr o'tarni. Keyin ortiq otajonov aytdi, G'ulomjon Yaqubov aytdi. Keyin Sultonboshi O'dayev aytdi bu ashulalarni. Lekin birinchilardan bo'lib otajon akam Xudo shukr aytganlar umr o'tarni. Avj bor menda shu. Gazetasi bor. Ana. Birinchi doirachisi ana shu bo'ladi. Yo'ldosh aka Zaripov. Otajon akam. Ana shu. Bular o'tib ketdilar, Xudo rahmatli bo'ldi. Bu Shabbozdan Berundan edi. Ustasi. Endi G'afurjon Xudo shukr yaxshi navqiron payti. Kellada yumurlar. Shu vaqtlarda. Ana. Endi bir chavishdik. Endi yana bir antikvar nimamiz bor. Otajon ham Bakuga boradi. Bakuga. Rasul Gamzatov bilan Zeynab Xallanova bilan uchrashib keladi Rasul Gamzatov. Sir yozuvchilar uyushmasining a'zosi. Baku aeroporti bu. Ana. Qarang. Yana bir aytgan bir yaxshi amali bor bu insonni. Aytgan amali masjid. Bizda masjid bor. Hozir qarang. Turkning ko'rkini ko'rk. Jamollar jamol. Fayzina fayz qo'shib qancha bir odamlar shunda namoz qilib qiladilar. Katta bir masjid. 90-yilda shu masjidda o'z sarmoyasini qo'shdi. 90-yilda u baytida 40,000 rubl isr puli bilan tushdi. Ana masjidning imomi. Ana shunga olib borib berdilar ana imom. Ana bu Sultonboshi O'dayev.
Gördünüz mü? Abu da sen bambar bir yerde. Artık atacağını bambar bir yerde. Ben şöyle. Lakin şunu işlep, bana kalem hazır. Hemen de o Fatiha kıladı. Hani ne yapayım dostlar? Marks'a Cuma yazıp. Marks'a Cuma yazıp. Harazm Viloyat hokimi. Ha, viloyat hokimi şu paytda Abqumada aytilganda bu inson Ankara'da raykom paytida bir betoblanib qoladi kasallar. O'tirgan ekan boradida bir kasalligini bilib, ana shu yerda uydan ketmasdan shu yollarda o'tirib, bir kunmi, 2 kunmi, 3 kunmi ashula aytadi buni. Ben dedi şu Atacan kelgandan keyin ben yaxshi bo'ldim degan kitapta var bu. Mehmet Salah Kemal Sharifning kitobida bor. Kitobdan olib aytib turibman bu narsalarni. Ana shuni ko'rib Atacan aka bilan so'nggi damgacha qo'l uzmaydi bular. Shunday sodiq bo'ladi. Yana bu mana shu yerda yana Avrupa mahsulü. bir Avrupa Hasan'dır. Ölmez Rasulov. Atacan aka Matyakubov. Rahmet diye bu. Rahmatjon Qurmonov. Bu ne? Matyaz Yusupov. Yazıyorsun. Ha. Giyimini yazgan bir. Bu ne yapıyorsunuz? O Matyakubov. Ana shu bular antikvar bana nima bo'ladi. Ana bu yerda yana birsi bor. Endi 1999 yilda Otajon akam birinchi nimasi o'tadi-da, ko'rik kalla u. Ana shu yerda büyük havuzda ulg'aygan inson. Tabbas nima qo'ydik? Xudo bergan Ne'matullo Makkarimovich. Hali bugungacha o'tib keladir. Ana bugun ham Xudo xolasa iyun oyida bo'ladi, taklif qilamiz hali biz sizni. Ana shu Abdulla Arif bilan Ne'matullo Makkarimovich. Ana bir yerda yana bir antikvar Qalibek Kamolov, Qasim Nurimbetov, Yo'ldosh aka Rahimov. Bu Sharob Rashidov bilan yelkama-yelka turib ishlagan inson bu. Yo'ldosh Rahimov, Xudo rahmatli bo'lib ketdi bular. Ha. Qurbanov, Yo'ldosh Rahimov Qurbanov. Mehmet Salah Kemal Sharif, Atacan akam do'stlari. Atacan abim. Bu Petigorskiy aka bu. Petigorskiy. Ana bir yerda ana Qapijonning o'zlari ham bor bu yerda. Bu Dushanbe shahri. Ana shu inson men qo'ng'iroq qildilar. O'sha paytda bu Dushanbe Tojikiston sog'liqni saqlash vaziri bo'lib ishlar ekanlar. Ana Jamoliddin Aytbayev, Shavkat Qarmon, Sodiqov. Ana Qapijon Xudo shukr. Bu kim içeri? Bu Tursunzodaligi. Ayşe'nin bu hali. Yo'q, Tursunzodaligi. Ana Qapijon akaning ina 75 yilligi. Oshib erkin, Almaxon opa, Ortiq og'am, Qalandar Bakshi, Otajon ham. Bayan için mektep koydu. Bayan. Sizden geldi, Senuv'den geldi. Neden? Senuv'den geldi. Bak gerek geldi. Bak gerek geldi. Hamma o'zida bor narsalarni olib keladi-da. Ha, endi menda endi yaqinda bir do'stimiz bor. Do'stimiz bor. Keling. Ana shu Panasonic telefon geldi. Bu Xudo shukr qo'llagan ekan bu. Ana Panasonic telefon. Panasonic telefon. Ana bu yerda isbot uchun mikro kasetasi bor ana, mikro kasetasi. Ana. Buni Ulug'bek degan ukamiz bormi? Sobiq deputat, 4-5 marta saylangan. Ana. Otajon akam ovozlari bor ekan shu yerda eshitdik biz. Biz eshitdik. Telefonda gaplashganlari. Ha, telefonda gaplashganlari. Biz eshitdik ana shuni. En şu adam. Ana hozir men gapimning isboti ana shu yerda yana Lomonosov nomli maktab o'quvchilari 1963-yil tugatadilar. Bu yerda ustozlari hammasi Xudo rahmat deb ketdi. Qarang, bu oddiy insonlar deb yana takror aytaman. O'tir, ana, qarang. O'tirishiga. Ana akamiz Xudo rahmatli. Ikkalasi ham 1 yilda vafot etdilar bular. 94da o'tdi, Xudo rahmatli bo'ldi. Ikkalasi ham. Sinfdosh do'stlari endi bir sanoqlari qoldi bu yerda. O'rtoqlarning sanoqlari. Endi shu taraddud bo'lib turibdi, 94-yil Otajon akamning qo'llarida hassa bor. Bu ham antikvar rasmim mana, antikvar. Baxtiyor Qari Sultonov, Tamar opam, Xudoynazarova, bular dahshat ovozga ega edi. O'quvchilik davri Otajon akamman. Lomonosov maktab oyoqlarda kepa. Ko'rdingizmi o'sha paytda? Hamma narsa bo'lgan. Sportlar ham bo'lgan,
Nimadan bu sanatdan ham bo'lgan, shariatdan ham bo'lgan otadan ekanlar. Bexuda aytmagan, aman maçan. Ben atadan Xudo shukr ba 3. daryo deb nisbat bergan edim deydi. Qarang bu 3. daryo. Qarang. Qarab. Malaka baqo bordi deb aytdim. Ana shunda bu istalik uchun suvenir Rasul Gamzat bergan ekanlar otadan ekanlar. Rasul Gamzat. Mana. İnşallah benden az kalmış sonra mesela kaldı. Yok. Bakın emas, Dağıstan. Dağıstan. Dağıstan'da Gunit Ana bu do'sti bu Xorazm bilan Qorabog'ni juda yaqin qilgan Ozod Hayitov bo'ladilar, bu Zugazapis do'sti. Otajon ham qayerga Farg'onaga boraman, Buxoroga, Samarqandda bo'laman. Mayda buni kutirib zapis qilaveradi ekan. Bu inson qalin do'st bo'ldilar. Hali bugungacha kelib turadi shuni. Hayitov Zugazapis. Doğru. Bularni ham o'zlari ishlatganlar. Bu pasportu, ana, yurtlik gazetasi, avcı gazetasi, bıçak, çakısı. Hani bir de çıkan kitaplar. 14 kitap var böyle. Qaysi mamlakatda bo'lgandingiz? Gastrolda. Avrupa'da o'tganim yo'q, muhofazalangan bor, Yugoslaviyaga bordim. O'zlar, ha? Arabiston, bize yosh payt borib keldik. Arabistonda piramidalar bo'ladi. Misr. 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 Misrga bordingiz. Hindistonchi. Yo'q, Hindiston chegaralarida yurdik. Masalan, Tojikistonga borsang, Gorni Badaxshan degan yeri bor. Shundan Qarokdan 45 kilometr eganda o'zi Hindistonga yaqin ekan. Ha, o'shangacha borgansiz, to'g'ri. Ana şuradan Ragbaşa Kurbanov 2019 yıl müziği açılgan paytında keldi ana. Ragbaşa Kurbanov bu rahmetli kelip Kürtü'ye yaşaldı. Neydi kan o? Yine. Yemek kanı. Yine Remet Topura tuttu. Remet Topura. Çok mesela vardı. Sen gittin. Antik var mı? Hani bir tane mehmanlarına kelgan. Yodgoriga Sadiyev. Mirza Azizov. Fathullah Maqsudov. Mana bir narsa qoldi. Fathullah Maqsudov, Mirza Azizov O'zbekiston xalq artisti. Bu Anvar Xudoshkurov bilan ukalari bilan bir cho'qonlar. Qarang, bu yerda izchil xalq artisti Yoqub aka Ahmedov. Xudo rahmatli bo'ldi bular. Ana shuni bir dil iskolari Yodgor Sadiyev.